Aka pul zaril deyapsiz, bu bo'g'oz qo'ylarni sotaverasizmi endi? Sotamiz bo'g'oz qo'y. Zaril pul berishimiz kerak biroq. Gap yo'q. Aka endi hozir ko'p kishi bu gapingizdan keyin qarzga bering deb qoladi-da. Yo'q, qarz degan gap yo'q. Hozir Faqat nalichi. nalichi. Hozir qarang. Bitta qo'yni birovga 5 millionga qarzga bergandan ko'ra 70 ming so'm berib vaqtirib qo'ysangiz 6 million 7 million oladi. Bu bo'g'ozda bular. Bo'g'oz bolalik bo'lsa 8 milliondan oshiq pul bo'ladi. Mana. Akalar Husan akamizda mana shunaqa sifatli qo'ylardan bor ekan, dalani qo'yi ko'rib turibsizlar, jullardan ham ma'lum. Endi bularning tishi qanday? Tishi mana o'si jonivor endi choriga chiqdi. Ha, nav chori. Bunisi qo'zi. Mana Ha, akalar. anavlar ham qo'zi. 5 ta 6 ta chori qo'yim bor. Tusoq qo'yim bor. Qolgani hammasi qo'zi. Gap yo'q. Buni opish soni 22 tami? 22 ta, 2 ta qo'chqari bor, 20 ta urg'achisi bor. Husan aka, buni dastavkasini qilib beraman dedingiz, sog'ligiga bir hafta 10 kun garantiya ham beryapsiz. Endi O'zbekiston qayerdan bo'lsa beraveraman deyapsiz. Bular 12 ta viloyatdan bo'lsa ham. Bular yelin solganmi o'zi bo'g'ozligi bir Mana bilan. yelin solgan Suhrobjon ko'rsak, kel mana o'sha. Ikkitaniki ushlay olmaysiz. Bitta haq bittasini ko'rsating. Hozir ko'rsataman. Suhrobjon yelini bo'lmasa qo'yni olmasin man. Mana qo'y. Mana qo'ydi yelini. Mana gala yelini tayyor bemalol olaverasiz. Mana qo'y. Etdan tug'aman deb turibdi. Mana qo'y. Bu ham yelin Ko'rdingizmi? tayyor. Husan aka zo'r, haqiqatan yelini ko'rinib turibdi. Bir so'z bilan aytganda bo'g'ozligi aniqda bularni. Javob bo'g'oz degan. O'zi bilan tekshirib olsam uyaltirmayman. 3 tasi bor. Salgina gumonroq qolganiga javob. Mana gala kim oson xohlasa bemalol o'zida tekshiradimi, termostatda tekshiradimi, lubayni olib kelib tekshirsin. Aka Bir xil tug'ay deb o'tir. Buni narxini qanday qilamiz aka? Narxini aytdimki, Suhrobjon, o't qayti yo'q. Buncha o't demaysiz, maqsad sotish. 4 million 600 dan bo'lsa sotamiz. Aka, bo'ldi, sizga gapingiz sari yuraylik. Men siz bilan savdo qilmayman aka. Lekin obunachilarimiz endi savdo qiladigan qo'y emasda, uka, siz bo'lib qolgan. Qo'ylari zo'r. Haqiqatan supada bir divan bo'lib ketgan ustilari. Lekin aka, bir obunachilarimizga bir siyla berasiz o'zingiz. Bo'ldi, uni anosiga o'tib beramiz. Bo'ldi. Uyga kelsa bitta iftorlik ham bizda. Joningiz sog' bo'lsin. Rosa bo'lmasa bir 2-3 kilo tandir ham bizdan yo'q. Mana akalar. Tandirlari bilan, bonuslari bilan bo'lib ketdi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Manzil Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Yangiobod mahallasi. Hammamizga akalar mana shunaqa sifatli qo'ylardan nasib qilsin.